Salomat ishlab Alloh. Siz ham sog' bo'ling. Bu oldingidan ko'ra ancha pasayganmi? Pasaydi. Kuzatib, keyin reklamalarini, nimalarini keyin reja bo'lsa men ham axborotga qildiraman, shundan o'tib qo'yadi-da. Shunday davom etilar, men Xudoga shukur, yaxshiman. O'zing boshlayapsan. Yotolmayman-da. Ishlayman-da. Ishlashim kerak, yurishim kerak, o'zimga davo berib ketaman. Devamını yoqmasdan oldi. Güzel sohbetini bugünlerden erteğlerden, erteğlerden oxiratlardan obod qilib, Alloh o'zi jannatda qilsin. Amin. Yorug' yuz bilan ertalab. Barchaga xayrli kech. Bugun operatsiyalar o'rni ko'prog'ida soat 8 bo'libdi. 7:30da tugatdik operatsiyani. 4 ta operatsiya edi, lekin o'rni ko'p, bo'yni грудной отдел bo'lgani uchun ham rosa yelkam og'riyapti. Mayli, nima qilamiz endi. Barchaga xayrli kech tilab, yaxshi dam olinglar. Biz ham borib uyga dam olib, yana ertaga operatsiyamiz bor. Ertaga ishni davom ettirish kerak.